Jigar, mana shu iPhone'ni men sizga ataganman. Mana shu sizniki bo'lishi mumkin. Qarang bir. Mana состояние ga qarang, yangiligini qarang buni. 16 Pro Max 512 gigabaytli, hozir kamnob bo'lgan, hamma yaxshi ko'rgan desert rangida. Shu iPhone'chani yutib olishingiz uchun profilni shapkasiga shunday o'ting. Furqat Bro konkurs bot bor. Kiring, bitta raqam oling, bepul raqam. Mana shu iPhone'cha uchun просто omadingizni sinang. Bundan tashqari pul yutuqlari ham bor. Botga kirib bitta qarasangiz, hammasini bittada tushunib olasiz. Bitta bepul raqamni olingda, mana shu iPhone'ni bir yutib olaman deb harakat qiling. Omadingiz albatta keladi. Men sizga ishonaman. Tezda o'ting, bot shartini bajarib, bitta bepul raqam oling. Ishonaman men sizga. Mana shu do'stingizga ham jo'natib qo'ying mana shu videoni. iPhone'li bo'lib qoladi.